Assalomu alaykum, Artur Shoh obunachilari, siz yaxshimisizlar? Yana sizlar uchun arzon kiyim-kechaklarni zo'r joyini topdim. Sizlarga hozir bir ham boshda обзор qilib ko'rsatamiz. Adreslarına keladigan bo'lsak, yine bu yan tarafimiz 9 etaj, yine bu markaziy больница dan shunday to'g'ri o'tib kelaverishdan shu yerda joylashgan. Hozir bir yan обзор qilib ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? 100 so'm. Rahmat. Tuzimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Keling. Rahmat. Kiyim-kechaklaringizni bir obunachilarimizga bir обзор qilib ko'rsatsak. Keling. Ana bu nimalarimiz mana 40 ming so'mdan qo'ydik. 40 ming so'mdan qo'ydingiz. 40 ming so'mdan mana tugmaligi, bez tugim nimaligi. Ko'ryapsizmi mana? Har xil цвет i bor mana. Shu yeri 40 ming so'mdan mana. Цвет larimiz dim ko'p. Shu yeri 40 ming Saylab so'mdan. olaverasizlar. Ava. Yana keyin mana unimizni ham ichi bor, ham tashi bor. Ikki yoqlama. Qaysi? 60 ming so'm. Ikki Mana tarafdan ham kiyiladi. ham ko'ylagi, Ava. ham ustida jaketi. 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. Ava, obunasi 50 bor. ming so'mdan. Koftalarimiz bor. Har xil yeng kalta, yeng uzun. Bular 50 ming so'mdan. Koftalarimiz ko'raverasiz mana 50 ming so'mdan. So'mdan obunasi Ava, bor. yengi uzun, Arzon yengi narxlarda. kalta. No desa 50 ming so'm. Yana sifatli narsalar. Erkak lavajlari bor 100 ming so'mdan. Yana 100 ming so'mdan. 100 ming obunasi so'mdan bor. цвет lari bor. Yana E, koftalarimiz цвет i bor. 60 ming so'mdan. Размер lari topiladimi Standart. keyin? Размер bo'lmaydi. Bular hammasi standart. Cho'ziluvchi Ha, standart. vajda. Ava, mana. Bular bo'laveradi. Mana. Bu cho'ziladi. Цвет lari bor. 50 ming, 60 ming so'm. цвет larini Bular bo'laveradi. 60 ta mana. Цвет larimiz dim ko'p. Qoshli Yoqali, variantlaridan ham bor. qoshli, qoshsiz, mana tugmali, bez tugma, yoqali, yoqasiz mana. Har xillaridan bor. Yana 60 ming so'mdan. Mana. yana obunasi Endi bor. mana bu yerda ko'ylaklarimiz bor mana. Ko'ryapsizmi? Yana ko'ylaklarimiz. Ko'ylaklarimiz mana. 100 ming so'm pori bilan. Цвет lari Bir-biridan bor. qo'shroq yana. Mana. Ko'ylaklarimiz. Ko'rsatavering. Qanday narsa desa bor. Mana. 100 ming so'mdan. Xalat ishtonlari ham bor buni. Yana. Цвет lari ko'p. Цвет lari, цвет i mana dim ko'p. Qarab turing. Endi 65 mingdan ham ko'ylak ishtonlar bor. Mana. Alo, 65 ming Mio so'mdan. mana. Miolar mana, alolar. Shular hammasi 65 ming pori bilan. Hammasini pori bor. Ko'ryapsizmi? Ham bor bular. Цвет lari ham dim ko'p. Yana. 65 ming so'mdan. Цвет ko'rsa. Endi Nechi цвет bo'lsa ham shu 65 ming bor, so'mdan hammasidan bo'ladi. bor. Mana unday jenfir tovarlarimiz bor ekan. 100 so'm. Mana jenfir tovarlarimizni kichkina размер lari 80 dan qo'ydik ishtoni bilan. Yana. Yo'q, bitta jak 60 ming so'm. Mana. Bu kattasi bor 90 mingdan 120 sotilgan mana pori bilan. 90 ming so'mdan. Mana. Kofta yubkalarimiz bor 80 ming so'mdan. Ham yubkasi bor, ham koftasi bor. 80 ming. Цвет lari ikki xili bor. Ina eli nimalarga? Erkaklarimizga yoqali ko'ylaklarda 6 XL gacha bor. 6 Bilasizmi? XL 6 XL gacha bor. Hozir bitta 6 XL Размер dan topib beray. muammo yo'q obunachilar. Ava. Odam kelib Bu 5 XL mana. 50 ming so'mdan. Yoqali, yoqasiz ko'ringlar. 50 ming so'mdan mana цвет lari bor. Bor. Yana. 65 ming so'mdan. Размер i? Размер standart hozir ko'rib turing. Endi ayollarimizni shimlari bor. Qaysi 50 mingdan, ova. Bunday nimalar bor? Mana drap, velvet. Hamma bulardan 80 ming so'm. Ko'ryapsizmi? Ava, yana. Bu 4 XL. Mana. Ava. Mana u velvetlarimiz ham 80 ming so'm, jinsilarimiz 100 ming so'm. Ayollarki bu. Mana unday shimlarimiz bor 50 mingdan qo'ydik. Mana. 50 ming so'mdan bu 50 ming shimlarimiz. so'mdan qo'ydik. 50 ming so'mdan mana. Yana. Yana. 50 ming so'mdan. Qaysi? 50 ming so'mdan. 100 so'm. Mana. 50 ming. Mana ular hammasi 100 ming so'mdan. Bu yoqqa o'ting. Mana. 100 ming so'mdan mana. Ikki yoqlama kiyadimi mana paltolar. Katta, kichik. Mana. 100 ming so'm. Bo'ldi ana. 100 ming so'mdan yana. Ko'ring, 100 ming so'mdan. Yana 100 ming paltolar so'mdan. 100 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. 100 Bemalol so'mdan. kelib xarid qilib ketaverasizlar. Yo'q, Adreslarini uniki yo'q. tushuntirdim yana. Bemalol shu yerga kelib 20 so'm berdingiz. xarid qilib ketaverasizlar. Qaysilar? 100 ming so'mdan, 100 mingdan. Bersin sizga. Hozir bir minut.